Usta, bu hojatxonaga ishga kirgizib pul teryapsiz. Apaga 5000 so'm tashlayman deb kartadan 50 ming so'm tashlayapman. Endi xalqdan pulimni teryapman 5000 5000 bepul. Qo'y. Marhamat, tualetlar bor qaynoqqina. Ye, apajon unaqa emasda. Devorni обой ga to'g'irlovdik. Nima bu rasmcha pasimcha qilib tashlayapsiz? Ha, usta bobo, 20 kundan beri kutyapman, kelmabsiz. Pulni Qayerga hidi tayyor bo'lishi kerak? kelyapti. Shuni mana rasmchilarni Ishla chaqirib, чётко bo'lyapti. bo'lyapti. Yiqilganimda ketgan do'stlar yana qaytib kelyapti. Assalomu alaykum. Nima qilyapsiz? Beti yo'q bezbet. 3D printer bilan devorga surat chizyapmiz. Ishimiz shu. Xohlagan rasmingizni chizing, lekin quyon rasmini chizmangiz. Bo'ldi, gapimizni Siz ko'rmadingda, bizlarni ish topdi oldingizni. Uylaringga обой kerakmi, Azamat? Gilam kerak, usta bu. Ma, gilam qilasan buni, ketamiz. Usta bu ketaylik, bo'lmasa boshqa ishlarni qilamiz. E, menga qara, shoshmay aytib, o'zing garanglikka olib 1-2 soat turib turaylik. Hozir iftorlik bo'ladi, bir yerda iftorlik qilib ketamiz endi. Bo'ganga bo'ldi-ku.